Arpa nonni sevib iste'mol qiluvchi kuzatuvchilarimiz, sizlar uchun yengillik yaratish maqsadida biza Uzum Tezkorga arpa nonlarimizni joyladik. Uzum Tezkor orqali bemalol заказ qilishlar mumkin. Man sizlarga qanaqa qilib Uzum Tezkor orqali arpa nonimizdan заказ qilishni ko'rsataman. Bu yoqqa keling. Uzum Tezkor programmasini скачать qilasizlar. Uzum Tezkorga kirasiz. Uzum Tezkorga kirganingizdan keyin diqqat bilan qarang. Bekzo'r пробел qilib, market qilib yozasizlar. Yozganinglardan keyin biza chiqib kelamiz. Marhamat, biza chiqib keldik. Bu yerga shunday kirsanglar, ozgina tepaga ko'taramiz, a. Mana bu yoqda bizani non, хлеб ячменный. Arpali non degani bu. Mana shunga shunday kirganinglardan keyin nechta olmoqchi bo'lsanglar, заказ qilib, shunda buyurtmani bossanglar bo'ldi, всё. Bemalol заказ qilgan holda arpa nonlarimizni xarid qilishinglar mumkin. 24 ga 7 ishlaymiz. Xohlagan vaqtda, endi kechasi deysizmi, kunduzi deysizmi, xohlagan vaqtinglarda заказ qilasizlar. Bundan yangi qiziq ma'lumotlarni ko'rish xohlasanglar, bizani doim kuzatib boringlar. Ro'za Ramazon oyinglar muborak bo'lsin. Rahmat.